Ассаламу алейкум, каналымыз азалары, каналымызға хош келіпсіз. Бүгін сіздер білен біргәлейді ежік пирожыңларын тәуірләйміз. Бұның үшін бізге тұхом 5 дана, шәкер 250 грамм, сметана 150 грамм, сарыоғы 100 грамм, сода екі разрыхлитель, какао 2 ош қошық, тұз ва үн 200 грамм кере болады. Үдішге тұхом, Tuz, solib, benchik yordamida aralashtiramiz. Shakar qo'shib, yaxshilab aralashtiramiz. Smetanaga razrixlitel yoki soda solib, aralashtirib olamiz. Endi esa smetanani tuxumli massamizga qo'shamiz. Eritilgan sariyog'ni qo'shamiz. Un solamiz. Mana xamirimiz tayyor bo'ldi. Venchikni ko'targanda shunda is qoldirsa, xamirga boshqa un solmaslik kerak. Endi esa xamirni teng ikkiga bo'lib olamiz. Xamirni biriga kakao qo'shamiz. Man pergamin solib bitta katta qolipga pishirib oldim. Sizlar alohida alohida dumaloq formaga pishirib olsangiz ham bo'laveradi. Mana xamirimizni solib bo'ldik. Endi esa duxovkaga 180 gradusga 30-35 minut pishirib olamiz. Tayyor qorishni spachka yordamida tekshiramiz. Pishib chiqqan qorishni xona haroratida sovutamiz. Endi esa sovigan qorishlarni aylana forma yordamida kesib olamiz. Kremini tayyorlay olamiz. Krem uchun 200 gram sariyog' va 1 banka sg'ishini molgi kerak bo'ladi. Avval sariyog'ni oppoq massa bo'lguncha mikserda aralashtiramiz. Ko'paygach, oz-ozdan sg'ishinkani solib boramiz. Man kremni sal suyuqroq qilib oldim. Pirojnilarni ikkiga kesib olamiz. Pirojnini ichiga, yoniga va ustiga krem surtib chiqamiz. Pirojnilardan qolgan biskvitni esa maydalab kroshka qilib olamiz. Krem surtilgan pirojnilarni kroshkaga aylantirib olamiz. Ustiga ham kroshkani sepamiz. Hamma pirojnilarni xuddi shu tarzda bajaramiz. Mana yojik pirojnilarimiz tayyor bo'ldi. Qilib ko'rishlaringizni tavsiya qilaman. Sizlarga ham albatta yoqadi deb o'ylayman. Agar videorolikimiz yoqqan bo'lsa, like bosing va kanalimizga a'zo bo'ling. Kelgusi sonda ko'rishguncha xayr, sog' bo'ling.